Sochim qanaqa ekan? Bolalikni tashlagim kelmas, mustaqil yo'l boshlagim kelmas. Menga nelar demoqda taqdir, hali men yosh bolaman axir. Chalinmay tur so'nggi qo'ng'iroq, chalinmay tur so'nggi qo'ng'iroq. Hali biror qarorim yo'qdir, yurak esa yongan bir Kamolot. cho'qdir. Xayr deymi, qadrdon partam, sinfdoshim, do'stlarim qandam. Chalinmay tur so'nggi qo'ng'iroq, chalinmay tur so'nggi qo'ng'iroq. Chalinmay tur, chalinma biroz. U sinfdosh naqadar soz. Xayr deymi, qadrdon ustoz, qancha rahmat aytsak sizga oz. Chalinmay tur so'nggi qo'ng'iroq, chalinmay tur so'nggi qo'ng'iroq degan she'r bor. O'zim yozganman. Hammalaring sog' bo'linglar. Mana yaxshi mustaqil qadam bosyapsizlar ekan, mustaqil qadamlaringda dadil hosil ekan. Begona yurtlarda o'zlaringni tutib, qaddi qomatlaringni tutib, chiroyli o'qishlarni.